Kimgadir yoqar lola, kimdir atirgul shaydosi deganlaridek, bilasizlarmi, top 5 Faberlic atirlari, ya'ni цитрусовый mevalar iforini yaxshi ko'ruvchilar uchun mana bunaqa цитрусовый atirimiz bor. Холодный musdek iforli atirlarimizdan bo'lsin, boshim og'rib qoladiganlar uchun bunaqa холодный Alatau atirlarimizdan bor. O'tkir iforli atirlarimiz bo'lsin deydigan ayollarimiz uchun o'tkir iforli atirlarimizdan, shirin iforli atir bo'lsin desa, bunaqa shirin iforli atirlarimizdan bor. Har qanaqasiga tushib ketadigan atirlaringizdan bormi, shirin ham bo'lmasin, o'tkir ham bo'lmasin, холодный ham emas bo'lmasin deydigan Burtuzur atiri номер один atirlardan bittasi. Faberlic kompaniyasini har qanday klientlarimiz uchun, har qanday mijozlarimiz uchun любой turdagi atirlarimiz bor. 50 xildan oshiq ayollar iforlari bor, bemalol заказ qilishinglar mumkin. Mana ifor вообще сладкий ekan, bu ham новинка lardan, shunaqa zo'r ekan.